Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, туугандар, амансыздарбы? Биз бүгүн жакын оокаттагы торпокторду тартып беребиз. Сиздер биз менен чогуу болуңуздар. Бүгүн 12 апрель болуп калды. 2023-түн, туугандар. Канча болду ушул? 46 миң сомго алыныптыр, туугандар, ушул. Канча болду экелер ушул? 39 миңге. Алдыңызбы? Саттым. Сатылыптыр, туугандар. 39 миңге. Канчадан бу торпоктор? Булар 35тен кармады. 35тен. Канчадан сурашты эми ушуну? Мына 32ден, мына 28 турат. 28 миң, 32 миң сурады, э? Эркек торпоктор, туугандар. Канча деп атасың экен шуну? 35 миң кеми бар, э? 35 миң кеми бар. Мына жерде сындуу тур. Я канча экен булардын баалары? 40 миңден. 40 миң сомдон. Ha. Кайсы канчадан? Onasini 37ga qilyapti. Мыносубу? Ha, chekadagi. Чекедеги 37 миңге сурап атыптыр, аны. Да уланта берели, туугандар, э? Канча деп атасыз шуну? 40 миң. 40 миң болчу? Бул да 40 миң экен. Бул да 40 миң сом. Э, торпок канча экен, торпок? Торпокту 9,5 сурап атат. 9,5 сурап атабы? Ургач экен, э? Ургач. Qo'ydim puli. Qo'ydim puli. Койдун пулу экен. Ургачу? Эркек. Канча дейсиз муну? 25 миң кем. 25 миң кеми бар. Канчага сурап атат эми шуну? 21. 21ге. Наркы деле канча бул баасы? Экөө тең бирдей эле экен цена. Ценасы бирдей экен. Э, эчки канча болду, эчки? 800 kaldı. 3800 сом. Я кайсыл эке? Кайсыл? Мынабу? Канчага? 48геби? Экөөбү? Ургачылар, туугандар. Э, эркек экен, а? Эркек, эркек, эркек. Эркек, туугандар. Э, тартканым жок ай силерди. Э, жок, жок, жок. Канча дейсиң торпокту? 20 20 миң, э? Ургач, э, бул, э? Ургач, э. Канча сурашты эми шуну? 18 aldım özüm. Алдыңызбы 18 миңге? Канчадан торпоктор? 35. 35тен. Бир жаш болду эле, ургачылар, туугандар, ургачы. 35 миң сомдон. Азыр бука жака өтөбүз, туугандар. Букалар жака өтөбүз. Ha, чоңду канча деп атасыз мынаны? 35, э? Сиз канча сурап атасыз мынаны? Сурай элекмин мен. Сурай элексизби? А, канча сурашты эми ушундаки? 33. 33 сурашты. Жакшы, соодаңыз берсин, э? Мынакей 33 миңге. Так. Канча сурашты эке? Шуну канча сурап атат? 30. 30 сурап атат, э? Канча деп атасыз өзүңүз? 35 миң. Кичине болсо берет окшойт. Канча экен баасы? 37 деп. 37 миң сом. Сиздики канча экен? 34 миң 300'e бербедим ben. Семиз экен да, бирокчу эти бар экен. Эти бар экен. Муну арыгыраак. Qaysi kanal deydi? Бул Достук каналдан көрөсүздөр. А, мына туугандар. Э, канчадан булар баалары? 40-35 миң кеми бар экен. 40-35. Чоңу 45, 40 миң экен, туугандар. Мынакей. Тарта берейин, а, туугандар, а, мынакей көрүп туруңуздар азыр сиздер алыстабай. Э, канча бердиңиз эке? 70 000би? Экөөнү. Ургаачылар экен. Сиздики канча мына семиз экен? 45 кем. 45 кеми бар, а? Ок. Боктериге канча деп атасыз? 84. 80 миң. О, таксыр канча сурап атат, таксыр? Бул 65 лира. 65 сурап атат, а? 1,5 жашпы? 1 жаштан өткөн. Семиз экен. Дагы богуш керек экен, а муну? Дагы богуш керек экен да. Сиздики канча экен баасы? 80 миң кеми бар, а? Сураштабы? Канчага чыкты баасы? Үчөөнү 200 миңге. Үчөөнү 200 миңге. 1, 2, үчөө окшойт тугундар. Сиздики канчадан таксыр? 60-тан. 60-тан. Кой, кой, кой. 60 миң сомдон. Чоң букалары. Охо, мынакей. Кайсылар баа болуп атат ошондо, аке? Мынау канча экен баасы? Кимден мынау? Канча деп атасыз, аке? 130 кем бар dedi. 130 миң, э? Тарттыңызбы таразыга? Жок. Сураштабы, канча сурашты эми ушунда? 102 миң сурап атат. 102 миң, э? Малдар түшүп кетти. Раса багыпсыз, а, бирок, а? Кассаптарбы? Кайсы неме бу? Достудан көрөсүз, аке, э? Мына жерде болуп атат туугандар. Көрөт, э? Кайсы баа кылып атат? Кайсы баа болуп атат? Мына өзүбү? Канчага? Канча экен, а, баасы? Канча? 95 миң кылышып турду аны. Жашы 2 жаш, э? Yok 72. Канча деп атасыз? 95 кем бар. Бул унажымы же окшошпу? Өгүзгө окшош. Унажыңа окшош экен, э? 95 миң. Тиктокко чыгарып берейин азыр. А, бол канчага берип атасыз, аке, шуну? А. Канчага берип атасыз? 83 кылды. 83-кө. Тиктокко чыкпайсыз, аке. Канча болду экен ушулар? Мынаны тартайын сизден эмес. 74. 74 миң, э? 74 миң. Сатылдыбы? Сатылды ha? Сатылды. Кайсынысы сатылды? Oldu. Ekoni 153 ming so'mga oldi va shu 153 миңге. Экөө. Эге, туугандар, сиздер менен Достук YouTube каналы болду. Чыгарылышта. Биздин каналга сөзсүз жаккан болсо лайк, комментарий калтырып коюңуздар. Бүгүн чыгарылыш ушу менен соңуна чыкты.